Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, Tarannum ko'rsatuvining aziz ixlosmandlari. Xalqim, buyur menga yumushlaringni, amring ado etay toki jonim bor, boshimga olayin tashvishlaringni, qadoq qo'llaringni upayin takror. Sharafli qarzim bor, uzmog'im kerak, senga fido bo'lsin umrim, hayotim, seni deb yonadi bu yonar yurak, senga qo'shiqlarim bor u bisotim. Haqiqatan shoir haq. Agar xonanda el dardini tuyolmasa, hofiz kuylayotgan qo'shiq elning, xalqning qalb torlarini cherta olmasa, u nechun qo'shiq aytsin? Nega qo'shiq aytsin? Albatta, sahnaga chiqqan har bir xonanda, har bir hofiz o'z dil nolalarini xalqning qalbiga yetib borishni istaydi. Uning qo'shiqlari el orasida mashhur bo'lishini, el esa ana shu qo'shiqlarni xirgoy qilib yurishlarini istaydi. U o'zi uchun ana shu narsani baxt deb biladi. Bugungi ko'rsatuvimizning ishtirokchilari ham bundan mustasno emas. Qo'shiq ijro etarkan, albatta ijro etgan qo'shiqlari xalqning qalbiga yetib borsa deydi. Marhamat, ular bilan tanishing. Bugungi ishtirokchilarimiz Farg'ona viloyatidan. Asli qo'qonlik Husnida Aliyeva hamda Ijodbek Jo'rayev. Xush kelibsizlar. Husnidaxon, ko'rsatuvimizni kuzatib borishingizni aytdingiz. Demak, birinchi savolimiz ham sizga tanish. Ustozlar haqida va tahsil olgan bilim yurtingiz haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Men Toshkent davlat san'at institutini tamomlaganman. Ustozlarim shu ilk bora qo'limdan ishlab shu san'at yo'liga boshlagan inson Ashurov Sharibjon bo'ladilar. Qolaversa Zokirjon Komiljonov ustozim, O'zbekiston xalq artisti, rahmatli Rahima Mazahidova ustozim, shu ustozlarimizni tahsillarini olganman. Institut davrida qaysi ustozlarni e'tirof etib o'ta olasiz? Institut davrida Rustam Abdullayev, Nasiba Sattor va qo'llarida tahsil olganman. Qolaversa o'zimni soham bo'yicha Boyir Xolmirzayev, Ahmadjon To'laganov qo'llarida tahsil olganman. Ustoz aytib o'tirishi mumkin. Lekin shogirdni bu quloqdan kirib, bu quloqdan chiqib ketishi mumkin. Siz o'zingizni yaxshi o'quvchi bo'lganman deb hisoblaysiz. Ustozlar bergan o'g'itni to'la ola olganmisiz yoki o'sha paytda shu ustozlarning o'g'itidan bahramand bo'lmagan ekanman yoki yaxshi o'qimagan ekanman degan xayollarga ham borganmisiz? Endi to'g'risini aytadigan bo'lsam, ular ko'proq menga o'rgatishga harakat qilganlar, lekin men endi vaqtim bir nima deydi, oilaviy sharoit deydimi yoki ko'proq darslarga bormasdan qoldirib ketgan kunlarim ham bo'lgan. O'sha bormagan kunlarimga hozir endi ba'zida o'tirib afsuslangan paytlarim ham bo'ladi, lekin baribir ko'p o'qish kerak hali hayot davomida. Biz ko'rsatuvimizda shuni anana qilib boryapmiz. Bergan savolimiz qanaqadir tavsiya bersin yoshlarga. Mana hozir o'qiyotgan, hozir tahsil olayotgan talabalar, hozir unda oldingi o'tgan talabalarni xatolarni qaytarmasin. Uqqan qo'shiqlaringizdan, ashullaringizdan nimani aytib berasiz? Endi uqqan qo'shiqlarimdan men ustozim Nasiba Sattorova ko'p qo'shiqlarni o'rgatganlar, shulardan biri ustozimiz Halima Nosirovani Chaman ichra qo'shiqlarini ijro qilib beraman. Bajonil tinglaymiz. Marhamat. Chaman ichra.
Salamat bo'ling. Men hozir sizning ijroyingizni tinglab turib bir narsa xayolimdan o'tdi-da. Shunaqa qo'shiq, o'zini qo'shig'ini, ashullarini, ijroni me'yori bo'lsa ham bo'lar ekan-ku. Mana shunday ustozlar ijrosida ham, hozir mana yoshlarimiz ijrosida ham tinglansa, o'sha me'yor darajasi o'zini chegarasidan chiqib ketmagan uchun ham balki shu qo'shiqlar uzoq yashayotgandir. Shunday emasmi? Shunday bo'lsa kerak. Salomat bo'ling. Ijodbek. Xo'p. Nima ijodlar bilan mashg'ul ijodbek? Ijodbek ijodni nimalardan boshladi? Qaysi ustozlarni yo'rig'idan boshladi? Mana birinchi musiqa ta'limda Husayndaxon taklif o'tishdi, Zokirjon aka Kamiljonov qo'llarida tahsil oldik. Birinchi musiqa ta'limda shu inson berdilar. Keyin 91 yildan buyon ustoz shogirdik an'anasi davom etib kelyapti. Ustozim Ahror aka Usmonov bilan birga shu ustozdan yo'l yo'rlar olyapmiz. Qaysi bilim yurtini tamomlagansiz? Abdulla Qodiriy nomidagi madaniyat institutini tamomlaganmiz. Institutdagi ustozlardan kim eslaysiz? Ha, qo'shiqchilik borasida Mansur aka Mamirov qo'llarida tahsil olganmiz. Cholg'udan Sobirjon aka bo'lardilar. Hozir ham borlar, umrlari uzoq bo'lsin. Mana shu insonlarning qo'lida ta'lim olganmiz. Salomat bo'ling. Nima qo'shiq yoki ashula aytib berasiz? Hozir aytiladigan qo'shig'imiz Dilshod Oripov so'zi bilan insonlar deb nomlanadi. Qo'limdan kelgancha aytib beraman. Qani tinglaymiz qo'shig'imiz. İnsonilik meros odam atodan yashaymiz boshimiz chiqmas xatodan İnsonilik meros odam atodan
yaşayımız başımız çıkmaz hatadan. Mal o dünya dese kiçik vatandan. Ahır biz insanımız, ahır biz adam. Hak yoldan adaşmayı taşlaylik kalam, taşlaylik kalam. Ahır biz insanımız, ahır biz adam. Hak yoldan adaşmayı taşlaylik kalam, taşlaylik kalam. Hıyanet kibirden kalplerimizde. O aynı siyah kazılsa kimçak. Hıyanet kibirden kalplerimizde. Her kadem hıyanet, her kadem günah. Ahır sızı bizden renk alır alam. Hak yoldan adaşmayı taşlaylik kalam, taşlaylik kalam. Ahır sızı bizden renk alır alam. Taşlaylik kadam, taşlaylik kadam. Yaxşili gavharın soçayli yerge. Yaxşilik yolida botaylik terge. İnsanlarga ortdan toşlar otmayli. Günahlar qariga ortiq botmayli. İnsanlarga ortdan toşlar otmayli. Günahlar qariga yeter indi gaflet basıp yatmayın. Dost yar ya yetmesin bizden alam. Hak yoldan adaşmayı taşlaylı kalam, taşlaylı kalam. Dost yar ya yetmesin bizden alam. Hak yoldan adaşmayı taşlaylik kalam, taşlaylik kalam.
Taşlaylik kadem, taşlaylik kadem. Ya rahmat, salamat bo'ling. Odamilik haqidagi yaxshi bir qo'shiq bo'pti. Ahrojon Usmonovni ustozim deb aytdingiz. Shuni e'tirof etib o'tishim kerakki, Ahrojon Usmonovni qo'shiqlarini, ashullarini tinglaganingizda bir bema'no so'zlardan tuzilgan biron bir ijod namunasini ko'rmaysiz. Doim so'zga e'tiborli bo'lganlar va yaxshi tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan qo'shiqlarni, ashullarni ijro qiladi. Demak, siz ham mana shu yo'ldan boryapsiz, shundaymi? Albatta shu ustozimizdan o'rgangan o'g'itlarda hosili bo'lsa kerak. Biz ko'p bora ta'kidlab o'tamiz, ko'rsatuvimizni teletomoshabinlarimizni, ixlosmandlarni talab va istaklariga binoan quramiz, ularni tilaklarini inobatga olamiz, ularni takliflarini inobatga olamiz deymiz. Bir taklif bilan bir ixlosmandimiz murojaat qildilar. Habibulla Rajabov. Ko'rsatuv davomida san'at, madaniyat instituti, bilim yurtlari, konservatoriya talabalarini olib chiqyapsizlar, ustozlarni olib chiqyapsizlar. Lekin shu talabalik darajasiga yetib kelguncha qilingan mehnatlarni egasi bor. Bular oddiy maktab o'qituvchilari. Shularni ham taklif qilsa bo'ladimi deb bizdan so'ragan ekanlar. Biz Habibullani talab va istagiga binoan Buxoro viloyati Shofirkon tumani 17-chi oddiy maktab o'qituvchisi Rasulov Sheryazdonni taklif qilganmiz. Salomat bo'ling. Biz avvalo sizni taklif qilayotganimizdan o'zimiz xursandmiz. Rahmat. Chunki haqiqatan ham o'sha talabalik davrigacha yetib kelayotganda bolalarni murg'ak qalbiga musiqani singdirish bu sizning qo'lingizda, sizga o'xshagan musiqa o'qituvchilarining qo'lida. Nima uchun maktabda o'qituvchilikni tanlagansiz? Ustozlarim Orif Atoyev, Rahmatullah Kainiyatov. Birinchi ustozim, ilk bor ustozim, Alloh rahmat qilsin, Zomjon Sadriyev bo'ladilar, tog'amiz. O'lmasaka Rasulov, ushlarni qo'lidan ta'lim olib, ana maktabga o'qituvchilik fanni ish qilib dars berib kelamiz. O'qituvchilik kasbi sharafli kasb. Rahmat. Bitta narsani aytib o'tishim kerakki, siz shogirdlaringiz kim bo'lishidan qat'iy nazar, O'zbekiston xalq artisti bo'ladimi? Dunyo tanigan xonanda bo'ladimi? U baribir meni qo'limdan birinchi yetaklab san'atga olib kirgan ustozim deb sizni eslashadi. Qaysi ashulani berasiz hozir? G'oziy so'zi bilan Ran olamasin qo'shig'ini kuylaymiz. Ansamblimiz birga aytdi. Tinglaymiz. Thank you.
ekik kızlığı şekemar Suzluk yaman aş yüzlüğe mekanlar Bulsa min canımın barın yanay Kalsana tasana ducana Salomat bo'ling. Hali aytib o'tganimdek, inson olim bo'ladimi, akademik bo'ladimi, faylasuf bo'ladimi, u doimo birinchi o'qituvchisini yodidan chiqarmaydi. Biz kelajakda siz tarbiya qilayotgan yosh avlod yetuk, barkamol bo'lib voyaga yetib, nafaqat respublikamizga, balki butun dunyoga taniqli insonlar bo'lishini va sizni ehtirom qilib yurishini biz tilakdoshmiz. Salomat bo'ling. Husnidaxon, mana o'qituvchilar haqida gapirdik. Beixtiyor birinchi o'qituvchi yodingizga tushgan bo'lsa kerak. Albatta, qolaversa men Domlani ustozni ko'rib, meni ham birinchi o'qituvchilarim yodimga tushdi. Shu munosabatdan shu Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Qudash qishlog'ida o'rta maktabda dars bergan Sharifjon Ashurov Domla yodimga tushdi. Qolaversa boshqa fandan bergan ustozlarim ham ularga ham rahmat aytaman mana shunchalik o'zimni o'rnimga ega bo'lishimda ham o'shalarni hissalari ham katta. Albatta. Yana qo'shiqqa qaytsak. Ustozlardan o'rgangan o'g'itlaringiz, qo'shiqlaringiz haqida aytib o'tdingiz. Ularning orasida Rahimaxonim Mazohidovani ham e'tirof etib o'tdingiz. U kishini san'atlarini, qo'shiqlarini qaysi jihatlari sizga ma'qul keladi? Ustozim shu xalqning xizmatida mana ko'plab ko'p yillar xizmat qilib keldilar. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. O'zi aslida laparchi bo'lganlar, doira chalib endi shunday kuylaganlar, xalqi yuragidan ham menimcha shu doira chalib aytgan qo'shiqlari ko'proq yuraklardan joy olgan bo'lsa kerak edi. O'ziga yarasha jozibasi, zavqi, shavqi bor, ha? Shavqi. Men shu oldilariga ustoz, menga bir duo qiling meni, menga ham shu o'zingizni bilgan narsalaringizdan menga ham bir yuqtiring deb borganimda birinchi shu qo'shiqni menga berganlar. Mana lapar, xalq lapari Rahima opani o'zlarini yo'llarida. Endi shuni men azginagina bir nima deydi, bezay berganmiz sozandalar bilan birgalikda. Agar ruxsatingiz bilan shu qo'shiqni ijro etib beraman. Tinglaymiz. Yora qolmas yuz ko'zing
geçmesen ey, ben sana kayılmaz, ben sana yara kayılmaz. Andıcan margılan, uçturmaman yanı kutan. Andıcan margılan, uçturmaman yanı kutan. Siz bu inegen, şu cain güzey, dinçlik acayip bir dükkan. Siz bu inegen, şu cain güzey, dinçlik acayip bir dükkan. Arkayda yârim var iken, ben seni yârim desem, arkayda yârim var iken. İki yüz gitti ziley, labda bal var iken, labda dada bal var iken. İki yüz labda bal var iken, labda dada bal var iken. Şu çeyillerden biri avareler kıldın beni. Şu çeyillerden biri avareler kıldın beni. Avare kılsan beni deryaya taşlayman seni. Avara kılsan beni ey, deryaya taşlayman seni. Salomat bo'ling. Marhamat, joyingizni egallashingiz mumkin. Endi bu o'sha xalq laparlarining bir ko'rinishi bo'lsa kerak. O'sha ayollarning davrasida, ayollar o'zi o'sha yigitlar nomidan aytgan lapar qo'shiqlar bo'lsa kerak. Xalq og'zaki ijodimiz juda ham boy. Hali undan o'rganib, hali aytilmagan laparlar ancha bo'lsa kerak. Ha? Farg'ona vodiysida bu borada juda ham meros katta. Katta. İcadbek, İcad ismini kim koygan sizge? İcad ismini otam koyuşkeller. Sanatke cüde bir işkıvaz insan buluşkeller. Özler sanatkarımlar, sanatkarımaslar. Lekin sanatta cüde sevgen insan bugan. Bu isimden onamızdan kursan bugallerde İcadkar bulsun deyip İcadbek koyuşkeller. İcadkar bulsun deyip. Hop, İcadkar bulduyuz mu ki? Ne madde böyleysiz? Endi bu savolingizga javobni muxlislarimiz mana shu bizni tinglab turganlar javob bersa yaxshi bo'lardi. Qo'shiqlarimizni eshitib turib. Sizni e'zozlagan xalqqa nima qo'shiq aytib bermoqchisiz? Albatta bizni e'zozlagan xalqqa yuragimiz tubidagi qo'shiqlarni aytishga harakat qilamiz. Hozirgi aytiladigan qo'shig'imiz Munavvarxon Yunusali va so'zlari bilan hayot senga omad berganda deb nomlanadi. Shu qo'shiqni ijro qilib bermoqchiman. Tinglaymiz. Hayat senga omad berganda, ham amalu savlat berganda. Hayat senga omad berganda, ham amalu savlat berganda. Hamyonlaring to'lib turganda.
atrofingga bir bor qarab qo'y. Atrofingga bir bor qarab qo'y. Hamyonlaring to'lib turganda atrofingga bir bor qarab qo'y. Atrofingga bir bor qarab qo'y. Tulup kossay haddinden aşma Sarf yetişke yugürüp şaşma Tulup kossay haddinden aşma Sarf yetişke yugürüp şaşma Dost mu düşman kim mi körgende Yaratkandan insof tilab qo'y Yaratkandan insof tilab qo'y Do'stmi düşman kimni ko'rganda Yaratkandan insof tilab qo'y Yaratkandan insof tilab qo'y Sen bir bar sınav kıl İşanma sen bir bar sınav kıl Başınge bir külfet düşkende İşanma sen bir bar sınav kıl İşanma sen bir bar sınav
hayat senga omad berganda ham amalu savlat berganda ham yollaring to'lib turganda atrofingga bir bor qarab atrofingga bir bor qarab hamyonlaring turib turganda atrofingga bir bor qarab atrofingga bir bor qarab atrofingga bir bor qarab yashang omon bo'ling. Mana hozir Sheriyazdan Rasulov sizi tinglab o'tiribdi da qarab tursam diqqat bilan tinglayapti. Tasavvurda sizi maktabga olib borib bolalarga dars berdiryapti. Shunday. Shunaqa hayol keldi. Ko'zingizdan shuni o'qidim-da. Biz hozir sizni shogirdlaringizga havasimiz kelib turibdi. Mana juda ham og'ir bosiq, kam suqum, chinakam bir o'zbekni o'g'lonini eslatyapsiz. O'ylaymizki siz tarbiya qilayotgan farzandlarimiz ham xuddi sizdek salobatli, kam suqum, kamtar bir inson bo'lib yetishadi. Va albatta mehnatni suyadigan bo'lib yetishadi. Endi sizning ijroingizda teletomoshabinlarimizga, san'at ixlosmandlariga bir dilrabo qo'shiqni taqdim etsak, nima deysiz? Marhamat. Sen kalbimni otashi güzel sanki atma kaldı hayal sen kalbimni otashi güzel sanki atma kaldı hayalim kayda sanay sözleri azal Kulşağda kalırmam Kayda sanayi sözleri azaman Kulşağda kalırmam Bir kere güzelim Kılımdaki asalım Beni dilimdaki gazel Bir kere güzelim, dilimdeki asalım, beni dilimdeki gazel. Şalala geçey kir yüzün. Termulup aldım Şalala geçey kil yüzünü Bir kürdüm o termulup aldım Esledi ki şahla Küzün ye can kilemek Uzak uzak ayak atalım Esledi ki şahla Şankinem uzak uzak hayat atalım Gitme gitme yanımdan Şirin güne canımdan Min örgüle seni canımdan Gitme gitme yanımdan Şirin güne canım Min örgüle seni canımdan Mayli canım şala ola burgun Mavcına gelsen bütün umurga Mayli canım nurlar götürgün Kim dünyanı atıldır gülurga Mayli canım nurlar götürgün
gitme gitme yanımdan. Şirin yine canım tanımın vur gileysine canım. Gitme gitme yanımdan. Şirin şirin canımdan. Ben vur gileysine canım. Yaşayın. Selamat bulun. Hakikaten hem acayip bestekar, büyük bestekar desek mi bağlıca bu meyde menesli vifi, can kuşken, can ufrutturgen, güzel eserlerden biri. Nazarımda hazır ihlasmentlerimiz hem bu eserini bacan dil tinglaştı. Yine bir nesan etib o'tmoqchiydim ki, ovozingizda şu yüreğini nazik torlarni qitirlab o'tuvchi, chertib o'tuvchi ajoyib bir sehr bor ekan. Mana şu sehr sizni qo'shiqlaringizda doimo ishtirok etsin. Mana Ijodbek aytgandek biz ham ijoddan to'xtamasligingizni, yangi-yangi qo'shiqlar, ashullar ijro etishingizga tilakdoshimiz. Salomat bo'ling. O'zingiz ham, tarbiya berayotgan farzandlar ham. Endi ikkalinglar birga qo'shiq aytishni muddao qilib turibsizlar shekilli, qo'fanlik yigit qizlar. Ha? Nima qo'shiq aytmoqchisizlar? Farg'onamizga xos, Farg'onamizga mos Habibi hamda Sobir Abdulla so'zlari bilan Farg'ona ruboyisini bermoqchimiz muxlislarga. Tinglaymiz. Çırağı yiyen, körgenle dağıtın
Eşende sahar çağıyı Gül şahı da bülbüller Güleşte gahi gül yöreğ Yok saftı dalar kılsa Seyreşte gahi gül yöreğ Yok saftı dalar kılsa Uçmak kabel sabir, şirige kanat bolar. Uçmak kabel sabir, şirige kanat bolar. Güneşte habibi hemen, küklerden avansın. Güneşte habibi hemen, küklerden Hurmatli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning aziz ixlosmandlari. O'zingiz ko'rib guvohi bo'lganingizdek, baholi qudrat bugungi ko'rsatuvimizning ishtirokchilari qalb nolalarini sizga yetkazmoqchi bo'ldi. Beg'amlik kasrida umrim daftarin qanchalab varag'i qolmish qup-quruq. Endi bo'sh joylarni to'ldirmoq qiyin, yangitdan to'litmoq imkonlari yo'q. Hayotim mazmunining kemtiklari shu. Boy bergan fursatlar, g'animat onlar, yurakda o'shanga achingan tuyg'u İstirob o'tiga ko'chmiş armonlar barini his qildim angladim teran o'shandan xijilman xomushman xomush umrim kitobini varaqlasam men essiz qancha varaq bo'sh qoldi beiz niyatimiz tilagimiz umr sardaftaringizning hech bir varag'i bo'sh qolmasin har bir varag'i zalhar harflar bilan bitilgan ma'nodor va mazmundor bo'lsin hayotingiz yaxshiliklarga to'la bo'lsin ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'ling do'stlar